Endi narxiga keladigan bo'lsa, bitta yaxshilab o'tirib olsanglar, men sizlarga narxini aytaman. O'tiringlarmi? Ey, jigar, deb boshlamoqchi edim. Uje akamiz uni patentlab olibdilar o'z so'zida. Hozir men sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lganim, olovli uylarda men manzarani ko'rsatmoqchiman. Keyin mahallaning tinchligini ko'ryapsizlar. Tinch, sokin mahallalar bo'ladi shunaqa uylardan. Men uyimizni xudo xolasa men sizlarga bugun obzorini qilib beraman. Eshigimizdan kirganimizda sizlarni bitta yo'lga kutib oladi mashinalar qo'yishga. Uzunligi bo'lsa 15 metr, eniga 3 metr. Menimcha bemalol 3 ta 4 ta mashina sig'adi, 5 metr bo'lsa ham. Yo'ldan kirganimizda bizani ikkita xona kutib oladi. Bu yerda zal, keyin spalniy. Men hozir sizlarga ko'rsatib o'taman. Spalnigimiz 3,5 ga 3, zalimiz bo'lsa 3,5 ga 5 metr bo'ladi. Spalniy zaldan o'tganimizdan keyin bizani oshxona kutib oladi. Oshxonamiz ham 3,5 ga 5 bo'ladi. Hozir men sizlarga ko'rsatganim, bu yerda spalniy zal va oshxonani ko'rsatdim. Bu yerda ham bitta spalniy bilan zal bor. Hozir bularni ko'rsatib o'taman sizlarga. Hozir men sizlarni zal bilan tanishtiradigan bo'lsam, zalimiz 5 ga 4, akkuratni aboyli qilib qo'yishgan. Keyin ichkarida spalniy bor. Spalniyimiz 4 ga 3,5. Tomonda hammomimiz joylashgan, hammom ozgincha ishi bor ekan. Undan keyin hojatxona bor. Hovlimizni polni kadrda ko'rsatadigan bo'lsam, aytgancha sizlarni hozir men eshikning orqasida nima kutayotganini ko'rasizlar. Hovlimizga keladigan bo'lsak, hovlimiz общий 5-3 sutuk. Undan keyin bu yerda 1 sutuk zahvati ham bor. Bu yergacha dokument qilingan, u yoqda zahvat bo'ladi. Bu yerga polni ham yozlarda suv to'lib oqib turadi. Bu yerga bitta tapchani qo'yib o'tirishga, voy, bu yerda manzarani ko'ryapsizlarmi? Manzarani sizlarga ko'rsatadigan bo'lsam, va har kuni mana shunaqa zakat tagida o'tirasizlar. Xonadonimizga yaqin joy, mol bozor, keyin qush bozor, to'y bozor, yana dehqon bozor, Oqtepa lavash, Super King, shunaqa joylari bor. Maktabi bor, bog'chasi bor. Yana nima desam bo'ladi sizga? Bu yerdan Damas yuradi, marshrutka yuradi. Chorsuvga, keyin ipodromga, Tamojniga ham yaqin. Tamojni bir qadam joy bu yerda. Qoplonbek, yana nima desam bo'ladi? Hammasi yaxshi. Tashlab polni quraman deganlarga ham chiroyli uy qursa bo'ladi. Lekin shundan kirib yashayman men, domni sotib, o'shasiga ko'chgan olman degan bo'lsa ham, unga ham yaxshi bir lokatsiya. Ichdan bir qadam. Bu yerdan kirganda ichkarida joylashgan uyimiz, mol bozordan o'tgandan keyin. Men sizlarga hamma dalilni aytdim, lokatsiyalarni tushuntirdim. Endi narxiga keladigan bo'lsa, bitta yaxshilab o'tirib olsanglar, men sizlarga narxini aytaman. O'tiringlarmi? Bu sutiga 10 mingdan 12 minggacha sotilayotgan paytda bizaniki nechta bo'lishi mumkin? Olovli uylarda. Bizning uyimizning narxi $54,900. Qo'yilmisizlar? Kelib shundoq baraka qiladigan joyi, menimcha.